Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Smike. Bugungi videoda men sizlarga qanday qilib Glary Utilities programmasini o'rnatishni o'rgatmoqchiman. Bu programma juda ham qulay, kompyuteringizdagi registrni tozalaydi va boshqa virusli programmalarni topib o'chira oladi. Buni ko'chirish uchun biz hozir bulardan ketamiz. Bu yerda Google ga kirib Glary Utilities deb yozishimiz kerak. Yo bo'lmasam Glary Soft. Rasmiy saytiga kiramiz. Zanjor knopkasini basamiz Download Now. Yuklash. Saqlang. Hozir ochiladi, ochiladi, ochiladi. Interface, interface, 18%. Qachon yuklanganda videoda davom ettiramiz. Programmamiz yuklan bo'ldi. Hozir tekshiryapti. Viruslar yo'qmikan? Открыть basamiz yoki выполнить. Bu programmaga kalit kerak bo'ladi. Kalitni videoning tagidagi linkga kirib topishingiz mumkin. Xo'p, biz buni o'rnatamiz. Ardomgidek o'rnatamiz, o'rnatamiz, o'rnatamiz. Yani yapmayayım. Kanakanakanakanakanak. Zap. Gata olanı basalımız. Bir yerde kompüterimizi kançalı tez işle yaptı mı? Yok ki sekin işle yaptı mı? Şunu görsatıp duradı. Haz kompüterim 43% tez işle yaptıken etken de bunu kalit kereye buladı. Bu masam yani free edition. Bir de köp nesillerden faydalanamayız. Bir yerde şunun için hozir obnovit sechasini bosamiz, ismimizni yozamiz. Yozim ismimni yozamiz, sizlar o'zingiz meni yozishingiz mumkin. Keyin biz men jo'natgan video tagidagi linkga kiramizda. Mana bu link. Yuklashni bosamiz. Hozir mana bu men yuklab qo'yganman. Shu kalitni olamiz. Kopi qilamiz. Chiqatamiz, chiqatamiz. Shu yerga tashlaymiz. Ko'rib turganlardek, upravleniya litsenziya data isijeniya hech qachon tugamaydi endi. Agar oddiy litsenziyada ishlatmoqchi bo'lsangiz, 30 kundan keyin bunga $15.95 to'lashingiz kerak. Xullas kalom, bu programma nima qila oladi? Bu programma registrni tozala oladi. Kereksiz yarliqlarni mana bunaqa yarliqlarni o'zi avtomatikki o'chira oladi. Virusli programmalarni, dasturlarni o'chira oladi. Kompyuteringiz yongandagi servislarni bu boshqara oladi. Menejer programmasi bor. Birinchi shunga kirganimizda один кликimni bosamiz. Keyin найти проблема degan knopkani bossak, hozir bizdagi registrimizda xatoliklarni topib beradi. Bu yerda 27 ta xato chiqdi uje. Bu yerda hozir problemalar topilmadi, chunki videodan oldim men tozalagandim. Xullas shunaqa. O, bu yerda 45 MB vaqtinchalik fayllar to'planib qopti. Biz ularni o'chiramiz, o'chiramiz, qani qani qani. Tut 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 turur uchur uchur uchur. Bu uzoq bo'ladi, buni ham pauzaga qo'yib qo'yaman. Qani ket. Ko'rib turganlaringizdek video davom etadi. Bu yerda hammasini tozaladi. Endi biz 3-chi vkladkaga o'tamiz. Bu yerda biz registrimizni tozalasak bo'ladi 1-chi vkladkada. Shuning uchun achistka registrni bosamiz. Shu yerdan xatolarni istaymiz. Qayerda istashligini bu yerda belgilab qo'yamiz. Qani выполнить поиск ошибок. Ketdi. Menda xato chiqmasa kerak, chunki 3 minut avval tozaladi. Problem нет, ничего исправлять не нужно. Hozir ishni saqlash kerak emas. Chiqataoring deyaptim. Xo'p, keyin bu yerda defragmentatsiya. Ha, bu defragmentatsiya juda ham yaxshi programma. Narsa, bunda kompyuteringizda degan narsalarni poryadka qilsangiz bo'ladi. Hozir men ko'rmayman, bu yerda hozir внимание deyapti. Analiz qilayotganingizda hamma programmalarni o'chirib qo'ying. O'zam yaxshi ishlamaydi deyapti. Sizlar kechqurunda qilishinglar deb maslahat beraman, chunki
hamma Skype'lar yoki boshqa programmalar ishlamasi mumkin. Hozir men kimiman? Xo'p, bu yerda ikkinchi vkladkaga o'tamiz, diskovoy prostranstvo. Bu yerda biz diskimizni polni o'chirib olishimiz mumkin. Ko'rib turganlaringizdek mana korzina va yuparsina hamma yerda o'chirib olsa bo'ladi. Biz ularni o'chirmaymiz. Hozirlar bilsanglar shu yerda o'chirishlar mumkin, chunki men bu yerda tozalaganman. Masalan, keyin bu yerda qanday desa bo'ladi? İçide hiç neyse yok, papkalarda kıdıradı. Udalenye, hazır, oy. Havayla, hazır, kıdır yaptı, kıdır yaptı, kıdır, kıdır, kanı, kanı, kanı. Hazır topladım. Berde, bana körüp durgenler demeyinde cüdeyem köp faillar, papkalar var. İçide hiç neyse yok. Sizlerden cüdeyem köp çıkadı. Bunlar gekirme genler yaxşı, çünkü siz bilmezden başka narsana ötürü koyacağız. Kompüterinizi yaxşı işlemez çünkü. Şunun için bir gekirmeyimiz. Hop, üçüncü fıklatka, bu yedi tweaker sistemi. Bir yerde bronta oyunlar oynayacağınızda, misal üçün Minecraft ya da Counter Strike'da katıp kalsa, çünkü kiramız. Pamet yetmeyken oladı, Minecraft'da ya da Counter Strike'da katsa, biz özümüzde pamet tarlayıp, misal üçün, ben 100 megabayt alayım ben, 1 gigabayt, startı basamız. Hop, mana start. Shu yerda shunchalik pamitni bizga bo'shatib beradi bu programma. Qanaqa tozalanglar, tozalang. Bu yerda protsessoringizga nagruzkani ko'rsatadi. Menda 27, 29 ekan. Bu yerdan siz bironta narsalarni kopiy qilib tashlaganlaringiz fayllar turadi, bu yerdan o'chirib olishingiz mumkin. Hozir bo'pti. Bizga shunchalik pamet bo'shat berdi, endi chiqsak ham bo'laveradi. Buni har doim bu yerga kirib o'tirish kerak emas. Biz yana shuniga kirmoqchi bo'lsak, biz mana bu triga kiramizda, shunga kirib tanlab ko'rsak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek. Xo'p. Buni bilmayman nimaligini. Udalenye spyware. Bunda biz virusli programmalarda o'chirishimiz mumkin. Kiramiz, tekshirib ko'ramiz. Menda chiqmasi mumkin, chunki kompyuterda aytganimdek tozalaganman. Sizda mabodo chiqib qolsa, o'chirib yuborishingiz kerak bo'ladi. Kompyuteringizni viruslarga to'ldirib yuboradi bu programma. Agar bu yerda hozir hech narsa chiqmaydi, va shunday chiqsa qo'rqmanglar, bu hech narsa kompyuteringiz toza bo'ladi. Chiqib ketsa bo'ladi. Bu yerda bunga kirmanglar, chunki uni kirmay qo'yaveringlar. Bu yerda siz yana defragmentatsiya boshqacha qilishingiz mumkin. Bu yerda kompyuteringiz yonganda boshqa servislar ham yonadi. Siz lekin bularni bilmaysiz. Shularda siz o'zingiz to'g'irlashingiz mumkin. O'chirib qo'yish yoki yoqib qo'yish. Bu yerda o'zingiz tanlab olasiz. Hammaning kompyuteri har xilligi uchun men buni qaysini o'chirish, qaysini o'chirmaslikni aytmayman. O'zingizlar shuni bosib, mana bu tichkani olib qo'ysanglar, o'chib qoladi. Mayli, keyingisiga o'tamiz. Bu yerda programmalarni o'chirish, bu yoqqa kirib, panel upravleniya, udaleniyaga kirib o'tirmasdan, bu yoqqa kirsangiz qulayroq. Ana bu yerdan ko'rsatib beradi, qanaqa programmalar o'rnatilganligini. Shu yerdan o'chirishingiz mumkin. Juda ham qulay. Bitta bosamizda shuni bosib o'chirib olsa bo'ladi. Chiqib ketamiz. Xo'p, bu yerda siz pony papkalaringizdagi narsalarni ko'rishingiz mumkin. Men buni ko'rsata olmayman. Xo'p, bu yerda 10 knopkani bosganimizdagi chiqadigan narsalar, keyin sizda meyerdagi narsalarni to'g'irlashimiz mumkin. Buni qanday qiladi? Uyga kiramiz. Keyin bu yerda tanlaymiz. Shu yerda nimalarni ko'rsatsin degan biz o'zimiz kerakligini tanlaymiz, kerakliklarni o'chirib olamiz. Sizda mana bu yerdagilarni ham belgilashimiz mumkin. Shunaqa, ularni ham tanlab qo'yaveramiz, shunaqa qilib o'chirsanglar bo'ladi. Menimcha hammasini aytdim. Bu yerda juda ham ko'p narsalar bor ekan. Bularni keyingi videolarda nima qilarmiz? Shunaqa kompyuterlarni qanchalik tezligini shu nomer
Sonda menga kommentda yozinglar. Hammaga xayr.